Assalomu alaykum. Model tizimida baholash mezoni asosida talabalarni baholashni ko'rib chiqamiz. Davolash fakulteti 4-kurs talabalari uchun mo'ljallangan fakultet jarrohlik fani misolida ko'radigan bo'lsak, talaba bitta mavzudan joriy nazorat bahosini olish uchun mavzuga doir nazariy savollarga javob beradi, vaziyatli masala ishlaydi, test savollariga javob berish kerak bo'ladi. Bizda fanimizda 15 ta amaliy mashg'ulot bor. Har bir amaliy mashg'ulotga yuqorida aytilgan vazifalarni biriktirib chiqamiz. Shu orada talabalar oraliq nazorat topshiradi. Bunda demak test va vaziyatli masala ko'rinishida oraliq nazorat olinadi. Talaba amaliy mashg'ulotlardan joriy nazorat baholarini va oraliq nazorat bahosini olgandan keyin yakuniy nazorat testini topshirish kerak bo'ladi. Yuqorida aytilgan barcha vazifalarni kiritib bo'lganimizdan keyin Оценка qismiga kiramiz. Nastroyka. Biz biriktirgan vazifalar ketma-ketlikda chiqadi. Joriy nazorat bahosini yaxlit ko'rinishga keltirish uchun jadvalni oxiriga tushamiz. Добавить элемент оценивания босамыз. Названиясын язамыз. Біз өзімізге құлай бөліш үшін Джори Назарат бір деп номла оғамыз. Бұны қоқлығанчы номлаш мүмкін. Маузу бір. Яки оди номер бір қойып кетсек хам болады. 4-kurslarda baholash 100 ballik tizimida bo'lgani uchun hech narsasini o'zgartirmaymiz. Saqlanib qolamiz. Продолжить. Bizda jadvalda oxirida joriy nazorat yangi kiritgan grafamiz chiqadi. Bunga redaktirga bosib formula kiritib olamiz. Redaktirut formulani bosamiz. Quyidagi ekran chiqadi. Bunda formula kiritishimiz uchun har bitta vazifaga ID biriktira olishimiz kerak bo'ladi. Shu o'rinda bir narsani aytib o'tish kerak. Mana nazorat savoli deb turib, biz nomer qo'yib ketganmiz. Agar mavzuga biriktiriladigan vazifalarga nomer qo'ymasak, misol uchun birinchi mavzu nazorat savoli 1, vaziyatli masala 1, test 1. Ikkinchi mavzu nazorat savoli 2, vaziyatli masala 2, test 2 ko'rinishida yozib olmasak, mana bu ekranda bizda ko'ringanda faqat nazorat savoli bo'lib kiradi, ko'rinadi, u qaysi mavzuga tegishli ekanligini bila olmay qiynalamiz. Shuning uchun nomerli olsak o'zimizga oson bo'ladi. Endi har bir vazifaga ID kod kiritib chiqamiz. Biza o'zimizga qulay bo'lish uchun nazorat savoliga misol uchun N01, ikkinchisiga 02, 03, 04 shu tartibda. Vaziyatli masalalarni ham xuddi shu tartibda. V01, V02, 03, 04. Test savollarini ham T01 02 tartibida ID kod kirita olganmiz. ID kod kiritilmagan holatda xuddi shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Bunga ID kodni kiritamiz. Misol uchun birinchi nazorat savoliga ID kodni kiritadigan bo'lsak, N01 ko'rinishida. Va hamma vazifalarga ID kodni kiritganimizdan keyin Добавить ID-ni bosamiz.
Ana barcha vazifalarimizga ID kodi kiritildi. Endi birinchi joriy nazorat bahosi uchun formula tuzamiz. Formula tuzishda birinchi teng ishorasini qo'yamiz. Undan keyin probelni bosamiz. Oddiy qavs ocha olamiz. To'rt burchak qavslardan ikkita ocha olamiz. Chunki bizada ID kod shu xuddi shunaqa to'rt burchak qavslarda ochilgan. Endi birinchi joriy nazorat uchun bizga kerak bo'ladigan vazifalar, demak, nazorat savolidan N01 xuddi shunaqa to'rt burchak qavslarni yopib olamiz. Joriy nazorat bahosi chiqishi uchun talaba nazorat savolini ishlaydi. Bu joriy nazorat bahosini 30% tashkil qiladi. Shuning uchun 0 3 ga ko'paytiramiz. Qalsni yopamiz. Bunga qo'shamiz. Vaziyatli masala. Demak, vaziyatli masalada ham xuddi shunaqa qavs ochamiz. To'rt burchak qavslar. Vaziyatli masalaga ham ID kod biriktirganmiz. Birinchi joriy nazorat bahosi bo'lgani uchun V01. To'rt burchak qavslarni yopib olamiz. Joriy nazorat bahosida vaziyatli masala 50% tashkil etadi. 0,5 ga ko'paytiramiz. Qavsni yopamiz. Qo'shuv belgisi. Yana qavs ochamiz. Ikkita to'rt burchak qavs. Endi test. Testga ID kod biriktirganmiz. Test 01 to'rt burchak qavslarni yopib olamiz. Test bizada joriy nazoratni 20% tashkil qilgani uchun ko'paytiramiz 0,2 ga. Qavsni yopamiz. Mana joriy nazorat uchun formulamiz tayyor bo'ldi. Qanaqadir agar shu formulada kamchilik bo'ladigan bo'lsa, bu formulani saqlanib qolib bo'lmaydi. Shuning uchun yana boshidan takrorlayman. Teng. Tengdan keyin bitta probel. Oddiy qavs ochamiz. Ikkita to'rt burchak qavs. Nazorat savolini ID'sini kiritamiz. Yana ikkita to'rt burchak qavsni yozib olamiz. 30% bo'lgani uchun 0 3 ga ko'paytiramiz. Qavsni yopamiz. Qo'shib olamiz. Oddiy qavs. Ikkita to'rt burchak qavs. Vaziyatli masalani ID'si. Ya'ni ikkita to'rt burchak qavs ko'paytiramiz 50% ga. Qavs yopamiz. Qo'shamiz. Oddiy qavs. Keyin ikkita to'rt burchak qavs. Test. Test ID'si demak T01. Yana to'rt burchak qavslarni yopib olamiz. 20% bo'lgani uchun 0,2 ga ko'paytiramiz. Oddiy qavs bilan formulani tugatamiz va saqlanib belgisini bosamiz. Bizada demak joriy nazorat 1 uchun formula tayyor bo'ldi. Xuddi shu tartibda joriy nazorat 2, 3, 4, 5 va hokazo 15 ta amaliy mashg'ulot uchun formulani kirita olamiz. Bizada ikkinchi joriy nazorat uchun formula kiritish oson bo'ladi. Buning uchun nima qilamiz? Birinchi joriy nazorat formulasini kopirovat qilib olamiz. Buni admin qilib chiqib ketamiz. Ikkinchi joriy nazorat formulasini redaktirit deymiz. Birinchi joriy nazoratni kopirovat qilganmiz, shuni qo'yamiz va oddiygina to'liq formula yozilmaydi, faqat sonlarni almashtirib chiqamiz. 2 2 2 bo'ldi, uj formulamiz tayyor. Buni ham saqlanib qolamiz. Xuddi shu tartibda 15 ta amaliy mashg'ulotni qilib olamiz. Oraliq nazorat uchun ham formula kiritishimiz kerak bo'ladi, chunki bu joriy nazoratdan farq qilgani uchun. Bunga ham xuddi shunaqa redaktirovat formula. Demak, buni ham formulasini xuddi shu tartibda boshlaymiz. Teng ishorasini qo'yamiz.
Probel. Oddiy qavs ochamiz. 2 ta 4 burchak qavs. Endi oraliq nazoratimiz 2 qismdan iborat bo'lgani uchun birinchi test topshiradi. Testga biz ID kod kiritib olganmiz. Test oraliq nazorat 4 burchak qavslarini yopamiz. Oraliq nazorat test 30% ni tashkil qilgani uchun ko'paytiramiz 0.3 ga. Oddiy qavs yopamiz. Qo'shamiz. Qavs ocha olamiz. 2 ta 4 burchak qavs. Endi ikkinchisi, ikkinchi sharti vaziyatli masala. Bunga ham ID kod kiritib olganmiz. Vaziyatli masala oraliq nazorat 4 burchak qavslarini yopamiz. Vaziyatli masala oraliq nazoratda 70% tashkil qilgani uchun ko'paytiramiz 0.7 ga. Qavs yopamiz. Formulamiz tayyor bo'ldi. Saqlayin qilamiz. Xuddi shu tartibda hamma formulani kiritib bo'ldik. Endi talabani yakuniy fandan oladigan bahosini chiqarish uchun jadvalni oxiriga tushamiz. Итоговая оценка за курс turibdi. Redaktirt formula qilamiz bundan. Endi bunda demak talabaning oxirgi bahosini chiqarishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun demak yana joriy nazoratlarga ham ID kodi kiritib olishimiz kerak bo'ladi. Mana biz uni kiritib qo'yganmiz. Joriy nazorat 1 ga 01, 02, 03, 04 oraliq nazoratga endi tartib bilan bo'lgancha 16. Bizada yakuniy nazorat testi faqat test bo'lgancha o'ziga kiritganmiz ID kod. Shular asosida formulani tuza olamiz. Demak, bu ham xuddi oldingi formulalar kabi tengdan boshlanadi. Teng probel. Endi bunda formula endi qanaqa bo'ladi? 15 ta amaliy mashg'ulot qo'shiladi, o'rtachasi chiqariladi. Buning uchun 15 ga bo'lamiz. Amaliy mashg'ulotlar bizada baholash tizimida 50% ni tashkil qiladi. Oraliq nazoratimiz 20% tashkil qiladi. Yakuniy nazoratimiz 30% tashkil qiladi. Shu asosda formulani shakllantirib olamiz. Mana formulamiz shakllantirib oldik. Xuddi shu etilgan yuqorida aytgan gaplarimiz. Demak, bunda mana boshida demak teng ishorasini qo'ydik. Tengdan keyin probel. Undan keyin 3 ta oddiy qavs ocha olamiz. Chunki ketma-ketlikda bajariladigan ishlarimiz hisobga olib. Demak, hamma amaliy mashg'ulotlarni ID-larini kiritib chiqamiz. 1, 2, 3, 4 shu tartibda 15 gacha. Keyin oddiy bitta qavs yopiladi. 15 ga bo'linadi o'rtachasini chiqarish uchun yana qavs yopiladi. Ammo joriy nazorat baholari 50% tashkil qilgani uchun demak 0.5 ga ko'paytiramiz. 3-chi qavsimizni yopib olamiz. Mana boshida 3 ta qavs ochgandik. Demak, bunga qo'shamiz oraliq nazoratga. Oraliq nazoratga 16 ID qo'yganmiz. Demak, oddiy qavs 2 ta 4 burchak qavs ichiga 16 qavslarni yopamiz, 0.2 ga ko'paytiramiz. Keyin 0.2 dan keyin ham qavs. Buni qo'shamiz yakuniy nazorat testiga. Demak, buni ham ID'sini yozamiz va 0.3 ga ko'paytiramiz. Bu formulamiz tayyor bo'ldi. Saqlanib deb bosamiz. Bizda baholash mezoni tayyor. Buni demak jurnaldan bemalol ko'rishimiz mumkin bo'ladi tekshirib. Demak, mana birinchi talaba misolida ko'radigan bo'lsak, mana talabamiz birinchi nazorat savolini ishlagan, bahosi qo'yilgan, yani ikkinchi nazorat savolini ham ishlagan, ketma-ketlikda ishlayapti. Demak, vaziyatli masalalarga ham javob bergan, baholari qo'yilgan, mana hali 6-chi vaziyatli masalani ishlamagan. Xuddi shu tartibda demak test savollarini ham ishlagan, 80, 85
ve yığındı oxirida mana bize de joriy nazorat baholari qo'yilyapti. Mana misol uchun birinchi talabamiz birinchi joriy nazoratdan 79 ball olgan. Hali mana ikkinchi talabamiz to'liq vazifalarni bajarmagani uchun bahosi past. Mana demak 79, 81, 91 baholarni olgan. Mana 6-chi nazorat joriy nazoratni to'liq bajarmagani uchun 16 turibdi. Oxirida demak bizada итоговая оценка chiqib keladi talabaniki. Hamma baholarni bajargandan, vazifalarni bajargandan keyin итоговая оценкамiz kelib chiqadi. Demak, shu asosida bizadan o'quv bo'limi to'liq talaba to'g'risida baholash tizimi to'g'risida ma'lumotlarni olishi mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Agar qo'shimcha savollar bo'ladigan bo'lsa, videoni ostida kommentariyalarga savol yozsangiz yoki telefon orqali bironta tushunmovchilik bo'ladigan bo'lsa, bemalol javob berishimiz mumkin. Tushuntirishda kamchiliklar bo'lsa, uzr so'raymiz.